Assalomu alaykum aziz Facebook dosh do'stlar, aziz yurtdoshlarimiz. Siz planetamizning qayerida, qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, bugun biz bir nuqtada ko'rishamiz. Bu Facebook stream va va'daga muvofiq. Demak, 10 yil davomida, ya'ni 10 yildan beri yurtimizda milliy san'atini butun dunyoga ko'rsatib kelayotgan, o'zini iste'dodiga, talantiga ishongan san'atkor, o'zini yorqin ovozi, o'zini jonli ijrosiga ishongan san'atkor Yulduz xonim Turdiyeva. Assalomu alaykum Yulduz. Assalomu alaykum. Bizni dunyo, butun dunyoda tinglab turgan o'zbeklarimiz, bugun juda ham yaxshi kunda uchrashdik. Bugun vatan himoyachilari kuni. Mana shunday yaxshi loyihada Jasur aka taklif qilganingiz uchun sizga avvalambor rahmat. Barcha yurt o'g'lonlarini, hamma o'zbek o'g'lonlarini bayram bilan tabriklayman. Rahmat sizga. Sizga ham yaqin bo'lgan insonlarni, yaqin bo'lgan erkaklarni biz ham bayram bilan, o'zimiz bilan tabriklaymiz. Doim yurtimiz shunaqa tinch bo'lsin. Ko'rinishingiz juda ham chiroyli. Menimcha bugun ham tadbirlarga bordingiz. Albatta. Bugun ham o'sha kechagi tadbirni davomi. Hali erta ham, endi ham davom etadi bayramlarimiz. Yulduz xonim, sizni qaysi qo'shiqlaringizni so'rashadi? Odatda to'y tantanalarda, bayramlarda ko'proq buxorocha qo'shiqlarimiz va maqom albatta an'anaviy o'sha xonandalik yo'nalishida ko'proq maqomlar ijro qilgan uchun maqomlar, boshqa millat qo'shiqlari, Ozarbayjon, turk, Eron qo'shiqlarini so'rashadi. Nima deb o'ylaysiz? Mana ijod kirganingizga 10 yildan oshdi. Mana shu yillar davomida qaysi yildan sizning san'atingizga bo'lgan e'tibor kuchaydi? 2009 yildan beri. 2008 yildan beri. Chunki o'sha yillar davomida o'sha davlat tadbirlarida faol ishtirok etib va o'sha Ozarbayjonda o'tkazilgan maqom ko'rik-tanlovda ishtirok, O'zbekiston nomidan ishtirok etganmiz va bu o'sha nima deydi, internet saytlar orqali tarqalib, ko'proq muxlislarimiz shundan e'tiborga tushib 2008-2008 yillarda. Siz ham Munojat Yulchiyeva kabi dunyoni ko'plab demak davlatlarida milliy san'atimizni ko'rsatishga muvaffaq bo'lgan san'atkorlardan, ya'niki sanoqli san'atkorlardan biri hisoblanasiz. Shu gastrollaringiz borasida to'xtalib o'tsangiz dunyo bo'yicha. Albatta, ustozlarimizga juda ham hurmatimiz cheksiz. Ularga havas qilamiz. Ulardek bo'lishni albatta orzu qilganmiz. San'at yuragimizda paydo bo'lganidan o'sha an'anaviy xonandalik, ya'ni maqom qo'shiqlarimizga bo'lgan mehrim juda ham kuchli bo'lgan. Va o'sha butun o'sha Yevropa bo'ylab konsert dasturlarida ishtirok etganmiz. Bu juda ham esda qolarli va ularni bizni maqomga bo'lgan e'tibori nima deydi, yillab esimdan chiqara olmayman. Demak, ayol san'atkor uchun ham oilani birta ushlash, ham san'atni tarozini bir palasida ushlash menimcha oson kechmaydi-da. Bu borada siz qanday yechim topgansizki, qanday bir muvaffaqiyatli siringiz borki, ham oilani bir maromda ushlab kelyapsiz, ham san'atni? To'g'risini aytsam, Jasur aka, turmush o'rtog'im, birga o'qiganmiz Buxoro san'at bilim yurtida, konservatoriyada. Ular mana bitta sohada bo'lganimiz uchun juda ham hayotda mana ham san'atni, ham Ichki ishlar vazirlik ansamblida ishlaymiz, ham davlat tadbirlari, ham farzandlarim, oilam. Albatta hammasi reja asosida bo'ladi, lekin sizga turmush o'rtog'ingiz o'sha ko'mak berib, yordam bersalar, albatta siz hayotda yashashga, masalan, ular ruxsat bermasa siz hech narsa qila olmaysiz. Ijobingiz ham, boshqasi ham. Ularni ko'maklari bo'lgani uchun, yordamlari mani tushunganlari uchun men uchun qiyinchiliklar bo'ladi. Faqat farzandlarimni sog'ingan kunlarim, oilam davrasida kamroq bo'lganim menga ozgina qiyinchilik tug'diradi. Lekin men juda ham baxtli ayolman. Baxtingiz hech qachon ko'z tegmasin. Turmush o'rtog'ingizdagi qaysi sifatlarni qadrlaysiz? Turmush o'rtog'im juda ham samimiy insonlar va yolg'on gapirmaydilar. Juda ham mehribon va hech qachon e'tibor berganman, insonlar bir-birini kimdir gapirib turganda ham o'rtadan bo'lib
birovni hech qachon gapirmaydilar. Faqat o'zlarini, farzandlari, oilalarini, bolalarga mehri juda ham bo'lakcha. Menimcha bu sifatlar sizdan topiladi. Albatta. Shunali Munila Kanadadan yozmoqda. Assalomu alaykum Buxoroning go'zaliga. Assalomu alaykum Yulduz apa, chon, shumoro nag'iz mebinam. Menam nag'iz mebinam. Shunali tojik tilida menimcha. So'rov javob bo'ldi. Yaxshi ko'raman sizdan. Tojikchasiga ham bilib oldik. Qanaqa bo'lishi? Islombek Fazilov, Manzurani ijodi yoqadimi, kuzatasizmi? Qaysi qo'shig'i yoqadi degan boyagi suhbatdoshingiz haqida savol so'rashdi. Endi qaysi qo'shiqlarini eslamaymanim, lekin yoqadi menga ijodlari. Qanaqadir bu yo'nalishda faqat bu ovozni mana boshqa xonandalarimizni shogirdlari bo'ladi, ovozi o'xshashlik bo'ladi, lekin Manzura qada shu bitta ovoz o'zlarida. Boya savol berdingiz Manzuraga, shu orqali biz ham uni bir xususiyatini o'zimiz uchun kashf etdik, ya'ni operaga bo'lgan qiziqish haqida. Uni opera kuylagani qachon eshitgansiz? Yo, men Manzura opani konservatoriyada o'qiganlarida, o'sha o'qib yurgan kezlarda opera aytadi deb ustozlarimizdan eshitganman. Lekin o'zlarini ham yaqinda bir tadbirda ko'rib, Manzura opa, siz o'sha operani zo'r aytar ekansiz ovozingizda. Eting yangi, o'sha yangiliklar konsertlaringizda deb lekin o'zlariga ham aytganman. Qutfiddin Nabiyev Yekaterinburgdan sizga salom yo'llamoqda hikmatimdan. Kelgin bahorim qo'shig'ingiz juda zo'r chiqibdi. U qo'shiqni yaralishini aytib bering. Kelgin bahorim yaralishi juda ham oddiy. Iqbol Iqbol Muhammad yangi o'sha qo'shiqlar albatta izlaymiz bastakorlarimizdan. Borsam shu qo'shiqni taqdim etdilar. Menga juda ham yoqdi. Uni o'sha avch pardalari, nolalari yoqqan uchun oldik. Sherlari ham juda ham yoqdi shu. Tushunarli. Tokiodan Said Salim salom yo'llamoqda sizga. Azizbek Ermatov yana bir bor xayrli kech va salom latofatli Yulduzxon dedi. Oilaviy salom Amerika Qo'shma Shtatlaridan dedi Mansurbek Inobiddinov. Inobiddinov Dilshod Polatov Moskvadan salom yo'llamoqda. Hikmatilla ulug'imsan vatanimni aytib bering degan bir ajoyib taklif. Juda yaxshi ko'raman bu qo'shiqni. Yaxshi ko'rasan. Sevarani Sevarada qanaqa bir xususiyatlari borki, boshqa san'atkorlarda yo'q. Nima deb bo'lgiz? Sevara opani o'zini dunyosi bor. O'zini dunyosini yaratgan. Mana agar Sevara Nazarxon mana ulug'imsan vatanim qo'shig'ini ijro qilganda, o'sha e'tirof taqdimot marosimida butun zal turib yig'lagan. Uni sizchi? Men ham yig'laganman. Butun u o'zidan, balkim u she'rni masalan kuchi yo'q. U insonning o'sha holatga kirishi. Mana kechagina ham tadbirda, o'sha vatan himoyachilik tadbirida Adolat Tanavvor, Mehr Abdullayev ijro qilganlar. Shu qo'shiq qayoq o'zgacha holatga kiryapti-da. Mana shu tomonlari. Siz ham Adolat Tanavvorni kuylagansiz-ku, kuylab turasizmi? Albatta. Bo'lib turadi, choydan hoplang. Hikmatulla, elektron gitara chala olasizmi? Instagramda rasm qo'ydingiz deb savol berdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi ko'raman, chala olmayman. Chala olmaysiz-a? Mansurbek so'ramoqda, san'atkor bo'lmaganingizda qaysi sohani tanlagan bo'lardingiz? San'atkor bo'lmaganimda jurnalist bo'lardim. Chunki albatta san'atga kirib kelmasimdan oldin tarix huquq fakultetida o'qiganman, lekin jurnalist bo'laman deb. Nasib qilmagan. Yoshlikda juda ham oynaga qarab axborot assalomu alaykum deb shu niyatlarim bo'lgan. Tushunarli. Nadmira Murodova, assalomu alaykum Yulduz opa, sizni ona men keldim degan qo'shig'ingiz juda ham qalbimdan joy oldi, chunki bu qo'shiqda faqat musofir bo'lgan inson anglaydi deb Amerika Qo'shma Shtatlaridan yo'lladi. Albatta, ona men keldim degan nomli qo'shig'imiz juda ham o'sha dunyoda yashaydigan o'zbeklarimiz juda ham ko'p. Har kuni undan ortiq haligacha ham muxlislarimizdan xatlar keladi. Shu qo'shiqni eshitib juda ham ta'sirlandik. Rahmatlar eshitdim bu qo'shiq. Albatta, ona men keldim. Har bir onani dardi, farzandini o'sha kutish. Albatta so'zlar ta'sirli juda ham bu qo'shiq. Nimagadir mana kuzatadigan bo'lsak, siz rotatsiyaga, reklamalarga u qadar e'tibor qaratmaysiz ijodingizda. Nimaga? Hojat yo'q. Hojat yo'q deb o'ylaysizmi? Nima deydi? Asl san'ati o'zligi izlab topadi degan fikrdamisiz?
o'zi sekin-sekin nima desam Jasur aka kimdir reklamaga intiladi. Shukr, muxlislarim yetarli. Qanaqadir inson uchun hayotda hamma ishlaydi, boshqa qiladi, oilasi uchun mablag' kerak bo'ladi. Men uchun mana shu hozirgi ijodim o'zini topayotgan o'shim. Hammasi joy-joyda. Men hayotimdan juda ham mamnunsiz. Mamnunman. Mana shu mamnuniyat. Reklamaga oxirigacha bo'lsin. Hojat yo'q. Muhtoj emasman. Demak, Jakbarov Habibulla, Yulduz, sizga san'at nima berdi, nimani sizdan oldi? Javob uchun rahmat. Menga san'at yaxshi muxlislar, mehribon muxlislarni berdi. Va olgani faqat qimmatli vaqtim farzandlarim bilan ko'p bo'lolmadi. Hozir yaxshi javob bo'ldi. Yoshligida bolalarimni opam katta qilib berganlar 3 yoshgacha. Yoshligida oyoq chiqarganlarini, uni yaxshi gaplarini o'sha eshitish nasib. Faqat ijod san'at bilan. Ovozingizga gap yo'q dedi Rayhan Ishonqulova. Rahmat. Demak, Nadmir yana savol berim, savol yoki taklif. Sizga omad har doim yaratgani panohida bo'ling. Sizga Nyu-Yorkdan salom va sevgi deb yuraklar. Sizni Amerika Qo'shma Shtatlari kutamiz degan bir ajoyib taklif. Demak, Jakbar Habibulla menga o'zi juda ham yoqadi, ilon ko'z tegmasin dedi. Tolibjon Isroilov tomosha qilmoqda bizni. G'avoz Ziya, salom Londondan Yulduz Begim, Begum deb bular sizga murojaat qilmoqda. Sizning ovozingiz menda juda ham yoqadi. Deb G'avozjon aka, bular Buyuk Britaniyada yashaydigan afg'on o'zbeklarimizdan va G'avoz akaga alohida salomlarimizni yo'llab qolamiz. Salom Yulduzxon, xush kelibsiz dedi Munojat Ziyaxonova. Ovozga ko'z tegmas ilohim dedi Jahongir G'aniyev va savollar ketib uzilmayapti. Men qaysi birini o'qib berishni bilmayapman. Yulduz opa turcha qo'shiq jonli bo'lsa oldindan rahmat dedi Jakbarov Habibulla. Qachon bo'ladi? Hozir ayta olasiz? Mayli. Mayli. Turkcha. Tabib sen elleme benim yaramam, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik ölürsem, hayatıma sebep olanı getir. Gitaramı getir, saçların yol getir. Vay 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 vay. Hayatıma sebep olanı getirlerim. Gitaramı getir, saçların yol getir. Vay vay vay. İbrahim Tatlıses. Teşekkürler size. Teşekkürler size. Çünkü iki qo'lim band bo'lsa men qarsa chalib qo'yardim, bittasidan chiqmaydi deydi. Mana muxlislarimiz butun dunyo sizga yuraklar, olqishlar virtual tarzda yubormoqda. Mana hatto boshqa mehmonlar ham sizda, restorandagi boshqa mehmonlar ham sizda hayratga tushganini bildirishdi. Bektemir Nurliyev Germaniyadagi Shinavanda muxlislaringiz Kamol Suyun, Siroj va Bektemirlar tomonidan angali salom yo'llashmoqda sizga. Demak, hayotingizdagi eng katta yutuq nima demoqda Oybek Nizomov? Eng katta yutug'im mana ham san'at ham farzandlarim, oilam, ota-onam. Mana yutuqlarim. San'atdagi o'sha yaxshi-yaxshi mana shu ustozlarimiz ijro qilgan maqom qo'shiqlarni davom ettirayotganim mana yutug'im. Yashang Munojat Ziyaxonova. Yaqinda Instagramda bir bechorahol oilaga yordam haqida xalqqa murojaat qilgandingiz. Demak, o'zingiz borib ko'rib, birgalikda yordam beraylik degandingiz. Nima bo'ldi? Moddiy yordam qildingizmi? Bu Facebook sahifasini ko'rgan edim. Facebookda o'sha muhtoj bir oilani farzandlari men ularni o'sha ko'rib, hammamiz birgalikda yordam qilishni xohladim. Albatta, bizni o'zbek xalqimiz birman emas. Hammamiz bir-birimizga ahlimiz, mehribonmiz. Ularga qo'ng'iroq qilganimda men sizga o'zim bog'lanaman. Men boshqa uyga ko'chmoqchiman. 10 marta, 20 marta telefon qo'ng'iroqlari bilan murojaat qildim. Sizga o'zim bog'lanaman dedilar. Shu bilan bog'lanolmay qoldim. Agar meni qo'ng'irog'imni qabul qilganlarda, shu uy adresini berganlarda jonim bilan qo'limdan kelgancha yordamim ayamiz. Dima Nasirov so'ramoqda, Yulduz opa, sizni Ozarbayjon xalq qo'shiqlaridan qo'shiqlarga ham klip olish rejangizda bormi? Albatta. Ozarbayjon qo'shiqlariga ham, Ozarbayjon qo'shiqlarini
disk çıkarış niyetim var. Keyingi yillarda faqat. Çünkü juda ham nima deydi? Yurtimizda juda ham to'ylar ko'p, bayramlar ko'p. Vaqt deydi. Farzandlarim ham mana ulg'ayib katta bo'lib qolishdi. Keyingi yilda o'sha Ozarbayjon davlatida konsert uyushtirish niyatim bor va o'sha yerda Ozarbayjon sozandalari bilan o'sha yerda bir 10dan ortiq qo'shiqlar o'rganganman. Ko'p repertuarimizda, lekin o'sha yerda disk chiqarib, o'sha taqdim qilish niyatim bor. Borzlarga yetishingizga biz ham tilakdormiz. Sherzod Kasimov yoshligingizdan qaysi yulduzga havas qilishingiz haqida so'ramoqda. San'atkorlardan qaysi biriga havas qilasiz? Yoshligimdan to'g'risini aytsam, butun mana O'zbekiston qirolichasi Yulduz Usmonova. Hamma san'atkorlar men o'zim bilishimcha mana san'atga kirib kelishimda maqomlar eshitganman. Balkim o'sha maqom aytadigan darajada ovozim bo'lmagan. Ularning qo'shiqlarini ijro qilganman. Maktabda vatan, o'sha elim, elim, elim. Bir mayizni 40 bo'lgan elim, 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 elim. Farog'atda tengi yo'q elim. Qo'shiqlarni ijro qilganmiz. Yulduz Usmonova uchun yaxshi bir jonli ijro taqdim etdingiz, men o'ylayman, ular bundan xursand bo'ladi. Yulduz Usmonovani qaysi xarakterlarni xush ko'rasiz? To'g'risini aytsam, Jasur aka, men ular bilan suhbat qilmaganman. Haligacha? Yo'q. Ularni tug'ilgan kunlarida dejur bo'lganmiz Jahongir Otajonov bilan. Lekin unaqa ko'p suhbatda bo'lmaganman. Ular juda ham shiddatli. G'ayratli. G'ayratli. Shunga qoyil qolaman. Tushunarli. Mansurbek Inobiddinov, musofirlikdamiz. Ayolim har kuni ona men keldim degan qo'shig'ingizni har kuni 5 marotabadan eshitadi. Iloji bo'lsa ozgina naqoratda ayolim uchun aytib bering deb iltimos qilibdi. Bolam kelsang qay mahal. Ko'zim yo'lingga maqtal. Qoshimga kelib har gal ona men keldim degin mana men keldim degin yana men keldim degin baraka topi Moskvadagi andijonlik bir guruh muxlislaringizdan salom demoqda demak Jakbarov o'qidik bu savollarni savollar haddan ziyod ko'p Ko'plab san'atkorlar ichida istarangiz juda issiq dedi Oybek Nizomov. Rahmat. Yashang. Mansurbek, ayolim menimcha xushunoz bo'laman desa kerak edi degandi. Javobingizdan xursand bo'lib ketdim. Deyapti boyagi javobingizdan. Sizga Asif Saadat Afg'onistondan salom yo'llamoqda. Qarang, mana Afg'onistonda men ko'p marta takrorlayapman. Afg'onistonda telekanallar orqali ko'rib bir qo'rqib qolamiz. Uyoportlarda, bu uyoportlar deymiz, lekin bugun live intervyumizni bir chekkada tinch joyda tomosha qilyapti. Asif, biz tilagimiz Afg'oniston har doim tinch bo'lsin. U yoqdan Suriya, bu yoqdan boshqa joylar tinch bo'lib, dunyoda Yulduzxon turdidan qo'shiqlar jaranglatsin. Shunday go'zal tilagimizni bildirib qolamiz. San'atga qachon kirib kelgansiz demoqda Muhammad Sharif. San'atga kirib kelishim juda ham kech bo'lgan. Chunki maktab davrlarida aytib yurganman qo'shiq. Maktabni tugatgach, birinchi sonli akademik litseyda tarix yo'nalishida o'qiganman. 2003 yildan o'sha san'at bilim yurtiga o'qishga kirib, haqiqiy o'sha yildan boshlangan. 2003 yildan san'at bilim yurti. Qarang, 13 yil o'tib ketibdi. 14 yilga qo'ydinglar qadam. Tushunarli. Va bardavom bo'lsin mana shu ijodkorligingiz va 100 yillar. 150 yillar va abadiyat saqlanib qolsin. Oybek Nizomov, Otabek Muhammad Zohid bilan turkcha duet ayting zo'r chiqadi deb taklif bildirdi. Diyor Turg'unov, assalomu alaykum Jasur Yulduz opa. Men ona men keldim degan qo'shig'ingiz yurakni ich-ichiga yetib boradi. Zo'r. Qarang, mana shu qo'shig'ingiz muxlislar juda ham ko'p ekan. Bu qo'shig'imiz yaralganiga 6-7 oy bo'lmadi. Albatta, men rahmat aytishim kerak. Bu qo'shiqni yaralishida bu taklif O'zbekiston xalq artisti mana kecha ham eshitdik siz bilan suhbatlarini. Juda ham nima deydi? Haqiqiy jon kuyar san'atkor desam adashmayman. Ozodbek Nazarbekov taklif qilganlar. Shu qo'shig'ini
seni icrayında kur yapma. Şunu bir eşit kurgin, eğer makul kese şunu icra kılgın. Bordum hakikaten eşittim Dilşat Ahmet Şah, bastakarımız, Münavvara Osmanlı, şairimiz yazgeli. Bu kuşunu eşitip doğrusu kuzumda yaş geldi, sözleri, ahengi. Bir ay senge muhlat, şunu kalbinge sindirip yüreğinge maşum icra kılamız. Studiyada saat 6'da başlayalımız, ertelep geçe kuşukta icra kılgınmız. Ahır ve yığılab, kuşa uzun ahır bir dakikaları buladı kuşuğunu yakınlanış. Bu kuşuğunu cüdeyen bir şekil isimden çıkmaydı. Azotaki uzayam, böyle yığılab, vudalaşım ona bilen. Ben rahmet eytemem ustazımızga, hamma sanatkarlar, hazır ki yaş xonandalarni, hammamiz maslahat olib turamiz. Albatta bizning ijodimizda yaxshi qo'shiq yaralishini ular chin ko'ngildan xohlaydilar. Agar o'zlarini masalan yaxshi asar bo'ldi, hech qachon qizg'anmaydilar. Agar seni ovozingga shu ma'qul kelsa, ijro qilgin. Ben rahmat aytaman ijodkorlarga, shu qo'shiqni yaratgan ijodkorlarga. Suhro Qo'qondan salom yo'llamoqda sizga. Yulduz opa, sizni juda hurmat qilaman. Ijodingizga omad tilaymiz. Zor Gapparov, hozirgi kunda san'atkorlarimiz jonli ijroda kuylashga o'tish jarayoni kuzatilyapti. Albatta, bu juda quvonarli, lekin bu jarayon juda sekin, ya'ni juda sanoqlilari jonli kuylashyapti. Sizningcha, savol davomiga o'tamiz. Sizningcha savol davomiga o'tamiz deguncha biz boshqa savollarga o'tib ketdik, chunki savollar juda ko'p yo'llanmoqda. Menimcha tushunarli bo'ldi savol. Albatta, albatta, savol tushunarli. Xudo xohlasa bu yo'lga qo'yildimi? Albatta, 1-2 yil davomida juda ham yana ham kuchayadi jonli ijro. Siz o'zingizni jonli ijroda qaysi san'atkorlar toifasiga kiritasiz? Jonli ijroda kuylar uchun. Toifa ham bor. Bilmadim. Endi san'atkorlarimiz, ustozlarimiz albatta mana Usana Mamazoitova konsertlarga kirsam, men ularni mashina bo'ladi-ku, qanaqadir tez yurib o'q yoki tartar-tartar ot avjiga ham, pastiga ham shunaqa 20 dan oshiq yana qo'shiq ijro qiladi. Mana konsert dasturida hammasi toza notalar. Men qoyil qolganman juda. Nimaga toifasiga bilmadim yana. Mana yana bir marta bizani qoyil qoldirasiz. Jonli ovozingiz juda ham go'zal, ijroyingiz mahoratli. Nimaga haligacha yakkaxon konsertingiz bermaysiz Istiqlolda? Vaholanki Istiqlolda bugun konsert berayotganlarni 80%ini qo'pol qilib aytganda ijodini bir qop axlat qilib tashlab qo'yish kerak-da u yoqqa. Masalan, asl san'ati borlar qolib ketyapti bir chekkada. Jasur aka, jonli konsertlar boshqa davlatlarda berganmiz. Izraelda, Ozarbayjonda, o'zimizda albatta nima deydi? Juda ham ko'p bu haqida o'ylab ko'rganman va vaqt masalasi menga juda ham qiyinchilik tug'diradi. Nimagadir Ozodbek kecha sizni ish yoqmas, ish yoqmasligini yig'ishtir yulduz deb qo'yganda ham bir balkim sabab bordir deb o'ylab qoldimda. Balkim sizda men nazarimda bir qanaqadir ishtiyoq yetmayapti. Ya'ni qaysi ma'noda ishtiyoq yetmayaptiki? Bilasizmi Jasur aka, bitta narsa. Juda ham qo'rqoqman. Mana shu odatingizni yig'ishtirishingiz kerak. Demak, Ozodbek fikriga men qo'shimcha qilardim. Demak, sizda qo'rqoqlik bor. Albatta. Agar nimadan qo'rqasiz? Konsertlarga borganimda boshqa san'atkorni konsertiga kirsam ham ulardan ko'p mahayajonlanib tursam kerak, adashmasam. Qanaqa ishlar qilyapti? Qo'rqmayaptimi-ki? Muxlislar bilan qanaqa gaplashyapti? Mana shu qo'rquvim sabab duh. Sizga 2000-yilda mana shunaqa bir ajoyib qo'shnog'icha duh nima deydi, bir botirlik tilaymizda va konsertingizni kutib qolamiz. Mansurbek Inobiddinov, Shahruz bilan aytgan yolg'izimsan duetingiz sizdan ko'nglingiz to'lganmi? Yo'q. Nigora Isayeva aytyapti, sizni ovozingizga fonogramma kerak emas. Demak, Avazxon Chicago'dan sizga salom yo'llamoqda. Moskvada konsert bering dedi Sarvinoz. Isaqov Doniyorbek, turmush o'rtog'ingizda o'zi ijodingizga qanday qaraydi? Yaxshi ko'radilar, lekin bildirmaydilar. Otabek Safarov, siz jondordanmisiz deb savol berdi. Albatta, jondordan. Buxoro viloyati, Jondor tumani,
Dupres qishlog'ida tug'ilganman. Yashang, menga oldin Instagramda qo'ygan nikingiz juda yoqardi. Buxoro yulduzi. Bor-ku, juda joyida edi. Nimaga o'zgartirdingiz? O'zgartirganim sababi ko'p muxlislarimiz sizni topolmayapmiz. Siz yulduzdir deyva deb qo'ying. Haqiqatan yulduzdir deyva desam, juda ham ko'payib ketdi do'stlarim. Do'stlarim soni ko'paydi. Demak, o'sha nikda ham gap ko'p ekanda. Yulduzdir deyva deb qidiramiz, topolmaymiz. Ko'pchilik o'zimga ham yozadi. Keyin mayli yulduzdir deyman deb ko'raymiz. 100 ming oshib ketdi followerlar menimcha. Jonli qo'shiqchi rahmat yashang dedi. Demak, Jakbarov rahmat zo'r kuyladingiz dedi Suqrot dadajonov. Qoyil ovozga gap yo'q dedi Farruh. Bilasizmi, haqiqiy san'at baribir qadrlanadi. Har doim, har qayerda. Men o'ylayman, mana shu san'atingizni Afrikaga borsangiz ham albatta. Bu san'atga qayerdan keldi degan baribir nima tug'iladi bir olqishli fikrlar. Men o'ylayman, mana shu aytayotgan yurakdan chiqayotgan fikrlarimni bir xas qo'shlikka yo'ymaysizlar degan fikrdaman aziz muxlislar. Ilyos Dadabayev bizni tomosha qilmoqda. Ilyos akaga alohida salom yo'llaymiz. Husan Balibekov salom Almatadan. Qanchadir qarsaklar sizga, olqishlar. Sarvinoz Namangandan salom. Ruzalla Nizomiddinov, Yulduz opa, Manzurani qaysi qo'shig'i yoqadi? Yana shu savolga aylanib keldilar. Menimcha bunga javob berdingiz. Baxtingiz butun bo'lsin ilohim. Sizni hurmat qilaman dedi G'iyos Aytmuradov. Aziz Rahmatullayevna, Yulduz opa ijodingizga omad, Jasurbek rahmat, Kaliforniyadan salom sizga. Husan qayerliksiz dedi javob berdilar. Bular Buxoroning yulduzi. Mana bilasiz, mana Buxoro yulduzi deganda ham bir ma'no bor-da. Hatto Buxoroda ko'p san'atkorlar chiqqan, lekin yulduz darajasida emas-da. Men sizdan faxrlanaman. Men qatori juda ko'p o'zbeklar faxrlanadi, sababi Buxoro sharafi haqiqiy yulduzisiz. Rahmat. Va bu ta'rifni Xudo xolasi juda ko'p eshitasiz butun dunyodan deb o'ylayman. Mana siz juda ham ko'p gastrol konsertlarda bo'lgansiz va men buni ochiq-oydin aytishim mumkin, juda ko'p hamkasblaringiz bunga havas qiladi. Ayrimlar ko'rolmasligi ham mumkin, lekin ko'pchilik havas qiladi. Sababi dunyoning ma'lumcha bir 50 ga yaqin mamlakatlarida gastrol konsertlarda bo'lgansiz. Bu juda katta yutuq bu yaratgani bir sizga inomi deb bilaman. Shu borada qaysi davlatlar sizga katta taassurot qoldirgan? Menga taassurot qoldirgani Shvetsiya. Qaysi shahri? Syurix. Qaysi shahrida bo'lgan Shvetsiya? 3-4 yil bo'ldi. Esingizda yo'q, mayli, tushunaman. Nima deydi, xotiram? Tushunaman. Bu tomondan bilasiz, qo'shiq aytganda ham hattoki so'zlab ko'p san'atkorlarimizga e'tibor berganmiz. Xotira bizda chunki tinmay pand berib qo'yishim mumkin. Tinmay ishlaganimiz, dam olish o'z vaqtida bo'lmagani uchun. Nima Shvetsiya? Shvetsiya va Oman davlatida bo'lganmiz. U yerni menga o'sha mana nima deydi, oppoq. Ularniki liboslari erkaklarda o'sha uzun, ayollarida ham qora, erkaklarda oppoq liboslar. Oq qora rang. Ha, oq qora ranglar. Lekin yurtimiz baribir. Bebaho. Bebaho. O'zbekiston yagona. Yagona. Rahmat sizga go'zal fikrlar uchun. Mana xotirani pand berish haqida gapirib o'tdingiz. Ko'p jonli ijro kuydasiz. Menimcha fonogrammadan juda kam foydalanasiz. Pand berib qo'yadim, qo'shiq tuzilishdan chiqqanda nima qilasiz? Qanaqa chiqasiz vaziyatdan? Vaziyatdan bildirmaslikka harakat qilaman. Agar to'ylarda bo'lsa, bu unchalik bilinmaydi, lekin konsertda bu juda ham qiyin. O'sha yuzingiz bildirib qo'yadi. Harakat qilaman. O'sha joyini tashab keyinki o'sha so'zi esimga kelgan so'zlarni aytib ketishga. Lekin maqom qo'shiqlarimizga adashib bo'lmaydi. Qoyil. Albatta maqom kuylasam yonimda yordamchi daftarlarim turadi. Maqomda. Chunki maqomda adashib bo'lmaydi. Adashga haqqingiz ham yo'q demoqchisiz. Tushunarli. Kitob o'qib turasizmi Sarvinoz? Albatta. Buxoroda aylanganlik salom dedi Ikromjon. Bektemir Nurliyev, Yulduz opa Germaniyaga gastrol safaringiz bo'ladimi? Xudo xohlasa. Isakov, ovozingizga gap yo'q Yulduz opa dedi. Ruzala, hayotda biror marta aldanganmisiz? Juda ham ishonuvchanman. Va hammaga ishonaman. Demak, bir ko'zda ko'rib aldanib turgansiz. Aldanish. Hamma inson aldanadi. Hammamiz aldanamiz. Aldanamiz. Tushunarli, Oybek Nizomov, juda vazmin ayolsiz, ochiq kiyinadigan san'atkorlarga fikrlaringiz. Keling, men aniqroq so'rayman. Mana Lola degan qo'shiqchimiz bor, ikkita Lola bor. Lola bor, Lola Ahmedovamiz bor. Lola Ahmedovani hech qachon ochiq kiyinganini ko'rmaganman. Lolaga munosabatingiz? To'g'risini aytsam, Jasur aka, men
ular bilan juda ham nima deydi? Lola insonni kiyinishi bilan nimadir inson boshqa xayolga nima deydi? Fikr o'zgarmaslik kerak. Lolani bilaman juda og'ir bosiq ayol sifatida. Chunki bitta nima deydi? Salon boramiz, ayollar. Bitta salonga boramiz. Salonga boramiz. Ko'p marotaba to'qnash kelaman. Juda ham og'ir masbin ayol. Endi inson hammani o'ziga bog'liq. Men gapim bilan yo nimadir desam, yo'q menga yoqmaydi. Unaqa kiyinmasin. Men bunaqa fikr bildirishga haqqim. Yoqadimi uni ochiq kiyinishi sizga? Endi yoqish yoqmasligi baribir biz o'zbekmiz, mentalitetimiz bu narsani masalan farzandlarimiz ko'radi, qanaqadir televizorlarda, disklarda ko'radi. Albatta biz o'zbekmizmi, o'zbeklarga xos kiyinishimiz kerak. Yashang ochiq fikrlaringiz uchun Habibulla, yulduz san'ati o'zingiz xohlagan cho'qqini zabt etdim deb o'ylaysizmi? Yo'q. Sarvinoz Botir Qodirov ijodiga qanday qaraysiz deb so'rabdim. Qo'shiqlar. Munojat Ziyaxonova, xuddi adashingiz Yulduz Usmonovadek bo'lishingizga tilakdoshman. Rahmat. Hech qachon kam bo'lmang. Hamisha shunaqa primadonnamizdek elardog'da bo'ling. Ovozingizga ko'z tegmasin deb yuraklar va lablar yuborgan sizga. Juda samimiy inson dedi Nigora Isayeva sizni. Demak, Azbek Ermatov, ko'p yangi yosh san'atkorlar sizdan o'rnak olishsa bo'lar ekan. Og'ir bosiq taraflaringiz, xush muomalangiz yoqdi. Pochcham ko'p shansli, baxtli bo'linglar. Omad dedi. Demak, Dima Nasirov, rahmat yo'lladi sizga. Muhammad Alaminov, Ozarbayjoncha eshitaylik Yulduz opa. Eshitamiz faqat keling, shuni tanishtiring. Mana bugun sizlar uchun surpriz Yulduz Turdiyevadan azizlar. Yaqindagina hali shu paytgacha bo'lgan san'atkorlarimiz, mehmonlarimiz orasidan birinchi marotaba Yulduzxon Turdiyeva bugun Facebook streamda bizni tomosha qilayotgan barcha uchun, barcha vatandoshlarimiz uchun mana shu bir eksklyuziv nima deydi, voqea sodir qilishga tayyor turibdilar. Bu endi o'zlaridan eshitamiz. Bu Jasur aka, men juda ham so'zlarga juda ham hurmatim baland va qiziqaman. Qaysi bir davlatga bormay, boshqa millat o'sha xonandalari, sozandalari kelganda qiziqib, albatta qo'lidan tortib olaman va sotib xarid qilaman. Bu oxirgi xarid qilganlaringiz? Bu oxirgi xarid qilganimiz Eron Tumbak. Chunki bilasiz, turmush o'rtog'im urma asboblar chaladilar. Ularga sovg'a sifatida ko'proq olib kelaman. Urma qiyinchilik tug'dirsa ham, bilasiz, chetdan shopping qilasiz. Bar qiyin bo'lsa ham ko'tarib kelishga harakat qilaman. Yashang. Bu Eronniki, lekin Ozarbayjon qo'shiqlariga ham tushadi. Qani? Avval eksklyuziv boshlab olishim. Bajon dil muxlislarimizni. Butun dunyodagi vatandoshlar, bular faqat siz uchun. Qurban olum seni doğan anaya, seni doğdu meni sanı balaya. Qurban olum seni doğan anaya, seni doğdu meni sanı balaya. Çekerim nazın herden, mene sen naz ile sen de. Qurban olum nazına, nazına, avazına, seni çoktan sevirem. Qurban olum nazına, nazına, avazına, seni çoktan sevirem. Albatta tadbirlardan keldik, avazım xasta, az gedi. Olkışlar siz uchun, virtual olkışlarınız son sanog'i yo'q. Rahmat. Sizga yo'llanayotgan mana hamma o'z bilan faxrlanib bo'lsa. Ajoyib, demak, ruhoshdan bahramand bo'ldik. Mana haqiqiy talantni har qayerda sinab ko'rsa bo'ladi-da. Masalan, tomog'im og'riyapti, qo'lim singan yoki boshqa bir turli xil vajlar topiladi san'atkorlardan. Shuning uchun mana tinmayapti sizga yo'llanayotgan virtual olqishlarni son-sanoq. Bilasizmi, Jasur aka, yana bir fikr keldi. Nega konsert qo'ymayapsiz? Nega boshqa savollar ko'p bo'ladi? Nega reklama mana hozir o'zingiz ko'p muxlislar, jurnalistlar yoki gazetadan chiqishadi. Konsert qo'ymaysiz, ovoz bor. Bilasizmi, san'atimiz asli yo'qolib ketgani uchun. Asl o'zbek notalari yo'q. Ular qayerda? Yo'q. Bizda masalan boshqa millat, masalan mehmon kelganda turk kelsa, O'zbekiston to'ylarini masalan eshitsa, mana O'zbekiston to'yiga tashrif buyurdi deylik, Toshkent Azimga. U o'zbek to'yiga keldimi, Turkiya davlat to'yigami,
farq qila olmaydi. 50% 70% qo'shiqlarimiz turkcha, arabcha ohang. Men aytayapman, Azerbaycan o'zini tilida aytgin, mayli. Uni o'zbekcha, ugrib. Tushunarli. Men bizdagi qo'shiqlarni aytmoqchiman. Ya'niki, plagiatlar, masalan, ko'pchilik o'g'irlaydi, shumalarga gapirmoqchiman. Yo'q, o'g'irlar, yo'q, ular emas. Men o'zim ham o'g'irlayman. U yaxshi, masalan, yuragingizga yoqsa o'zbekcha so'z qilasiz, boshqa. Men demoqchi bo'lganim, bizni asl san'atimiz juda ham abgor holatda demoqchi, lekin unga nima sabablar bo'ldi? Qaysi sabablar tufayli bizani asl o'zbek notalari yo'qoldi? Yoshlarimiz, san'atkorlarimiz o'zbek san'atidan nima deydi? Ilmi yo'qligi. O'zbek san'atidan nima deydi? Ularning xabari yo'qligi. Biz asl san'atimiz o'zbek san'ati, o'zbek mana Komiljon Otaniyozov, Mamurjon Uzoqov. Bir qancha ustoz Habiba Oxun va Mehr Abdullayeva Barno Isoqovlar mana ko'pchilik. Shuvrini savol, konservatoriyada siz ham tahsil olgansiz, nimaga mana shu sanab o'tgan, demak, asl ijodkorlarimizni ijodlari maktablari o'rgatilmaydimi, davom ettirilmaydimi? Konservatoriyada o'rgatiladi. Bilasizmi, qanchadan qancha xonandalar konservatoriyani tugatib yo'q ular. Mablag' bilasiz. Bu haqda keyin gaplashamiz. Keyingi loyihalar. Shunday demak, og'riqli mavzuni ko'tardingiz va meningcha bunga qachondir yechim topiladi. Balkim haqqim yo'qdir bu gaplarni gapirishga, lekin shu yo'nalishda ijod qila turib, men konsert bersam, estrada qo'shiqlarni ijro qilib, muxlislar yig'ib, naqa niyatim yo'q. Asl maqomlarni aytsam, faqat 70 yosh, 80 yoshdagi katta yoshdagilar kelsa, yoshlar kelishini ham xohlayman. Balkim shu vaqtni kutayotgandirman. Nima deydi? Asl san'at o'z-o'zi anaqa vaqtini topadi deydi. Dardim ko'p. Dardingizda. Mana shunday bo'ladi. Bu tabassumlar ortida qancha dard bor demoqchisiz. Tushunarmi? Biz hayotimiz o'tib ketaveradi. Mana men 30 yoshdan o'tyapman. Men 40 kirdim, 50 ga. Mendan keyingi davomchilar san'atimiz mana ustozlarimiz bizgacha yetkazdi o'zbek san'atini. Boshqa millat vakillari nimaga biz boshqa qo'shiqlarni eshityapmiz? Yoki kuylayapmiz? Nimaga bizda san'atimizni o'zimizni hattoki yoshlarimiz eshitishni xohlamaydi? Ko'proq shu televideniya, radio orqali qachongacha pul berib biz chiqishimiz kerak? Masalan, yosh konservatoriya tugatgan an'anaviy xonandalik bo'limida 30 dan ortiq xonandalar tugatadi har yili. Qayerda ular? Tushunarli. Mana hozirgi telekanallar qo'shiqlaringizni tekin aylantiradimi? Yo'q. Masalan, milliy telekanaliga taqdim etdingizmi kliplaringizni? Etganmiz. Lekin berilmagan. Lekin aldamish etilmagan. Chunki milliy nomi mana milliy albatta sekin-sekin nima deydi? Hammasi reja asosida balkim. Xudo xohlasa taklif bo'lgan jonli o'sha efir ketyapti. Xudo xohlasa keyingi oylarda chiqamiz. Chiqib qolishinglar mumkin. Yangi yil sonida taklif qilishdi. O'sha kelgin bahorim nomli bilan qo'shiq bilan ishtirok etdik. Rahmat. A My Five kanali haqida nima deysiz? My Five kanali ham berib turadimi kliplaringizni? Albatta. Vatanparvarlik qo'shiqlarimizni tadbirlarga chaqirib turishadi. Shuna Dilara go'zal, Yulduz xonim ovozingizga gap yo'q, qoyil ijodingizga olmasin. Demak, keyingi savolga o'tamiz. Ilyas Dadabayev, Azerbaycancha mug'om eshitamizmi dedi. Menimcha boyagi ham Azerbaycancha bo'ldi. Demak, salom qilasiz, yaxshimisiz, sog' bo'ling dedi Yulduz Bobojon qiz Istanbuldan. Sizga Isakov, Jasur aka zo'r suhbat bo'lyapti, ijodingizga omad dedi. Xursandmiz. Bundan G'avoziy ham. Demak, Agzinizda sog'liq uchun go'zal sharqi so'yladingiz. Chiq sog' bo'ling. Ovozingizda demoqchi bular. Ovozingizda. Ovozda. Savos aka, mana sizga ham rahmat. Ovozga gap yo'q deb yildingiz. Demak, Nargiz Kariyeva, Azerbaycan tilidagi qo'shiqlaringiz sizga juda yarashadi. Ovozingiz ham shunga tushadi. Diskingizni kutaman, san'atingizga omad dedim. Oybek Nizamov, qachon Olmaxon Hayitova kabi san'atkorlar chiqadi degan savol tashladi. Chiqadi, xudo xohlasa. Yulduz zo'r qo'shiqchi, bunaqa jonli qo'shiq aytadigan ayol xonanda ham yo'q demoqchilar shekilli. Sizga omad, faqat Yulduz Turdiyeva dedi Yahyo Abdurahmonov. Gap yo'q deb Nigora Isayeva. Yahyo Abdurahmonov juda ham ashaddiy muxlis. Rahmat. Gap yo'q ovozga dedi Sarvinoz.
Demak, Habibulla Yulduz men keldim degan yashang deyapti. Ona men keldim. Yulduz men keldim degan. Ona men keldim. Osha qo'shig'ingizga anaqa qilmoqchi, nima deydi? O'xshatma qildi bular. Siz juda ajoyibsiz dedi Bunyod Sultimov. Diyor Turg'oni Sankt-Peterburgdan salom yo'llamoqda. Demak, Nigor Isayeva, meni nomimdan ham salom eting Yevropadan dedi. Salomat bo'ling. Yulduz Bobojon qiz Istanbuldan salomlar dedi. Farruh Abduvahid bog'landi. Sizni yo'lingiz bitta dedi Oydin. Nizom Rahimjon Hindistondan bog'landi. Sarvinoz Ahmedova juda ham samimiy insonsiz. Demak, Habibulla Yulduz ko'rinishingizdan qo'shiqchi Nargiz bilan o'xshab ketasizlar. Nargiz haqida fikringiz juda yoqadi sizga. Kim o Nargiz? Nargiz Ahaxay Nargiz. Ahaxay Nargiz. Ko'pchilik o'xshatishadi yuzimizni. Soch turmaklarimiz o'xshash. Farqlanish harakat qilmaganmisiz? Ahaxay Nargizdan farqlanish uchun. Farqlanish imijingiz borsa bir mukammal ishlashga harakat qilmaganmisiz? Harakat qilganmiz. Baribir ko'zlarimiz qanaqadir. Ko'pchilik masalan siz to'ylarda mana Nargiz opadan ham ko'p so'rashar ekan. Buxoracha mavrigilar aytib bering deb. Albatta, bir yurtdanmiz, albatta inson insonga o'xshaydi. Tushunarli. Nechta farzandingiz bor? Yuzopadat Muhammadani. Ikkita o'g'lim bor, Mehrojbek, Sirojbek. Mhm. Ovozingiz juda zo'r, jonli ijro ko'p aytasizmi dedi Bunyod Sultimov. Juda. Tushunarli. Ikromjon Ismoilov, Yuzopa Buxoro haqida qo'shiq kuylaysizmi? Albatta kuylaganman. Aha. Tushunarli. Oybek Nizom, konsert qachon deb so'ramoqda. Xudo xohlasa. Sobir Abdullayev, assalomu alaykum, Ozarbayjoncha qo'shig'ingiz bor edi-ku, jonli bo'lsin iltimos dedi. Oxirida. Oxirida Botirbek Rahmatullayev, buxoracha qo'shiqlaringizni internetga qo'ying, MP3 formatda deb taklif berdi. Bor, bor, bor. Qo'shiqlarimiz bor. Demak, Google'dan yaxshilab izlang. Rizanova uzda qo'shiqlar. Rizanova izdan qidiringlar. Nigor Isayeva, bu inson konsert bermaydi, lekin xalqning ichida yuradilar deb muxlislaringiz bilan muloqotga kirishdi. Muqaddas Mamajon, assalomu alaykum, Jasur aka, Yulduzopa, thanks. Faziz Life, Jasur aka, Yulduz opa qo'shiqlaringiz orasida eng dilga yaqinni joylik kuylab bering. Oldindan tashakkur. Dilga yaqinni albatta kuylab beraman. Hozir qidiryapsiz. Miyangiz qotiryapsiz. Mayli, keyinga qoldiramiz. Hikmatulla Ozarbek Nazarbekning konsertidan Allohimga hammasini aytib beraman qo'shig'ini aytgan. Juda dardli, ko'z yosh to'kdingiz. O'sha paytda nimalar ko'z yoningizdan o'tdi ko'z oldingizdan? Albatta, Suriya davlatida juda ham hammamiz juda ham achinarli yosh go'daklarni o'sha o'lishi, u qo'shiq aytilganda o'sha suratlar paydo bo'lgan. Albatta, har bir o'sha suratlardan ko'proq ta'sirlangan. Men onaman. Har bir farzandni inson o'z farzandiday ko'radi. U boshqa millat farzandi bo'lsin. Albatta o'z-o'zidan xohlaysizmi yo'qmi? She'r ham juda ham kuchli bo'lgan. Ijro, she'r. O'sha ko'z oldiga kelib, ko'z yoshlar to'kishdi majbur qildi. Tushunarli. Mana Yulduzxon, sizlar xalq tilida aytganda gap o'ynab turasizlar. Bir qancha san'atkorlar. Bundan xursandmiz. Sababi odatda xalq o'ylaydiki, hamma san'atkor bir-biriga dushman deb o'ylaydi. Sizlar mana shunaqa gap orqali xalqqa san'atkorlar qay darajada do'stligini ko'rsatyapsizlar. Gap o'z yo'liga, ahillik o'z yo'liga. U gap emas. Bu shunchaki chunki hamma kimdir yig'ildimi gap deb o'ylaydi. Biz gap emas, diydor. Diydordan emas, diydor shirin. Hammamiz bir-birimizni sog'inib, mana guruhimiz bor. Qachon ko'rishamiz? Sen keldingmi? Sen u yerdan to'ydaman, boshqa joydaman. Qachon Toshkentda bo'lamiz? Ko'rishaylik, ko'rishaylik deb yig'ilib qolamiz. Eng ko'p marta qaysi biringlar taklif qilgansizlar uchrashuvga? Hammamizdan bir xil taklif chiqadi. Hisob bo'yicha. Hammamizdan. Yo, mana shu paytgacha kim eng ko'p chaqirdi? Masalan, buni jo topamiz, sizmi, Gulsanammi? Yig'ilishlarni kim ko'p qildi? Biz yoshlar desak bo'ladi. Men, Dilso'z. Buni jo topalar chaqiramiz. Zulayxo opam juda ham Zulayxo Boyxonova yaxshi ko'radilar. Yig'ilaylik, xosilapa, mana yig'ilib turaylik, ko'proq o'sha gaplashaylik, sog'indim. Biz bilasizmi Jasur aka nima? Hammamiz ko'p gapiramiz, mana xosilapa ham ikkita qizini turmushga berdi. Mana endi hech kimim yo'q, faqat sizlar yaqinlarim. Mani ham opam masalan Buxoroda yashaydi. Boshqalar Farg'onada, Surxondaryoda, mana Munojat opa opasingilar Andijonda yashasa kerak. Biz hattoki do'st, bir san'atkor bir-biriga raqib deydi. Biz opa singildik.
bir-birimizga yaqinmiz. Dardimiz, dardlashamiz. Gulsanam opa shunaqa deydiki, "Men opam bitta, lekin chetda ular bilan gaplasha olmayman. Kim sizlar meni singillarim? Men opam, singillarim sizlar." Demak, sizlarni o'zbek shou-biznesdagi opa-singillar guruhi desak ham bo'lar ekan. Ya, endi inson baribir u bir-biriga anu yomon ko'z bilan qarab, hasad qilib bu narsadan menimcha hech kim foyda topmagan. Foyda topmagan, topmaydi ham. Chunki yo'q. Xillikka, yaxshilikka hech narsa yetmaydi. Sardor Sunnatullayev, assalomu alaykum Yulduz opa. O'zbek san'ati rivojiga rivoj qo'shishdan charchamang. Shu o'rinda Buxoro mavrigilarini ham kuylashdan charchamang. Agar iloji bo'lsa, mavrigidan kuylab bersangiz, Buxoro viloyati Peshku tumanidagi muxlisingiz. To'yda aytamiz. Juda ham mavriga qo'shiqlar ijro qilamiz sen bayramlarda. Aha. Aytmaysiz hozir. Aytaymiz. Mayli. Kichkina bo'lsin. Ey joning men, jononing men, ey dilbari ranoyim men, lalila bi halvoyim men, joningdir men, jononing men, joningdir men, jononing men, dilbari yagonayim men. Suhbatimizni o'zgachaligi nimasiga aytaman. Bugun musiqaga boy, jonli ijroga boy bo'lmoqda. Sizga tashakkurlar bildiramiz. Butun dunyoda bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimiz, muxlislar nomidan va olqishlar chek ko'rmayapti. Hozir virtual olqishlar chek ko'rmayapti. Alisher Eraniyozda Yulduz Turdiyeva dangasi Ozodbek Nazarbekov fikri deb qo'shib qo'yibdilar. Endi hazil qilib hazil qilib. Turkiyadan konsert berin iltimos dedi. Mana adashingiz Yulduz Babajon. Xudo xohlasa, Sirojiddin Turkiyada ishladilar. Takliflar bo'lgan, xudo xohlasa reja asosida. Tushunarli. Demak, Siddiq Sanayev bilan Amerika Qo'shma Shtatlarini bizni tomosha qilishga kirishdi. Kamolbek Fazliddinov, assalomu alaykum yana bir bora dedilar. Va alaykum assalom. Jonli bo'lsin dedi Muhammadjon. Mana sizlar uchun jonli. Men hozir birma-bir sizlar mulohazalaringizni fikrlarni qoldirayotgan fikrlarni o'qib beryapman. Demak, Xorim Abrorov. Ishqim muhabbatim deganidan tahriga bo'lsin please dedilar. Mayli buni keyinga qoldiramiz. Xayrli ziyodalar Rusov Nordanodan salomlar yo'llaymiz. Biz hammamiz sizlar muxlisingizmiz dedilar. Kulishlari juda jozibali dedi Nigora Isayeva. Odatda tez-tez kulib turasiz. Kulib? Ha. Tushunarli. Yig'laganda yig'laganingizni kim ko'rishi mumkin? Hech kim. Faqat o'zingiz. O'zim. Qayerda? Uyda. Uyda. Tushunarli. Kechikpay. Tushunarli. Hech qachon ko'zdan yosh oqmasin deb sizga tilak bildirib qolamiz. Rahmat. Erkak xonandalardan kimni sizga duet aytish uchun mos deb bilasiz? Habibulla savol berdi. O'lmas Alloh bergan. O'lmas Alloh bergan. Nima uchun? Ovoz tembrlarimiz yaqin bir-biriga. Yaqin. Va ularning ijodlari u ovoz juda yuqori darajada. Ustozlarimizni ham fikri juda ham baland. O'lmas Alloh bergan buyuk iste'dod egasi. Mening fikrim. Tushunarli. Ruzali Nizomiddinov yaxshi savol berdi, lekin baribir meningcha javob bermaysiz. Qaysi xonandalar sizga yoqmaydi? Yo'q, men bu savolga bar javob beramiz. Men shunaqa deb o'ylayman, nima gap? Yo'q, men hayotda ham hech kimni yomon ko'rmaganman. Yo'q. Yashin. Bu xarakter yo'q menda. Balkim bu yasharishingizda siridir. Yasharish degani mana qalban go'zallik. Qalbim ichim masala hech kimni yomon yo'q, yomon ko'rolmayman. Menga yomonlik qilsin, yomon nazarda qarasin, boshqa qilsin. Men yomon ko'rolmayman. Shunday. Odat yo'q. Hech qachon yomon ko'rmayman. Sizga shuni tilagimiz bildirib qolamiz. Kamolbek Fazliddinov Ozarbayjonda Yulduz opa rasa zo'r konsert bergansiz. Iltimos bir kuplet kuylab bering. Qirim
tibbiyot talabalariga demoqda. Menimcha Kamolbek har doim faolsiz va ular butun Qrim tibbiyot demak oliygohida o'qiyotgan talabalar bilan bizni tomosha qilishadi. Turli davlatlardan kelgan va Kamolbek bizani san'atimizni mana shu turli millat egalariga yetkazib turadilar. Agar imkoni bo'lsa, bo'lmasa keyin qoldiramiz. Xo'p, keyinki. Okay. Aliyor Egamberdiyev, Yulduz opa omadsizga shaddi muxlislarida. Rahmat. Yevropadan salom dedi yana Nigoraxon. Jasur aka rahmat dedi. Sabr boyagi jonli ijrosi uchun menimcha Bahrom Boltayev. Sizni vodiyliklar pastga uryapti. Bitta jonli edi. Bahrom Boltayev. Menimcha videosiga kechirasiz. Telefoningiz. Assalomu alaykum aziz Facebook do'stlar. Biz yana aloqadamiz. Bu jonli efir. Demak, texnik nosozlikda bo'lib turadi, to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz va yana biz suhbatimiz kelgan joydan davom ettiramiz. Yulduzxon, nima deb o'ylaysiz? Bugungi show biznesda, endi san'at desak, biz keng qirrani olamiz-da, show biznesda nima yetishmayapti deb o'ylaysiz? Mana yoshlarga nima kerak? Mana yosh san'atkorlarga. Chunki hozir mana ko'pchilik san'atkorlarni bilaman, voy, ashula ichim kerak tanish. Lekin o'zi maqsadini tushunmaydi. Pul topishmi yoki biznes qilishmi yoki bo'lmasam shunchaki nima deydim, sponsorlari, akaxonlari deymiz yoki tankalari deymiz, qo'shtirnoq ichida o'shalarning pulini sarflab shunchaki vaqtichoqlik qilishmi? Nima deb o'ylaysiz? Bugun yoshlarga nima kerak? Mana shou biznes kirayotgan yoshlarga nima maslahat berasiz? O'zbek san'atidan ozgina bo'lsa ham ilm o'rganishlarni xohlaydi. Siz aytganingizda san'atdan o'ylaydiki pul keladi, pul topish oson. Ko'pchilik xohlasin, men bilmayman qanday san'atkorlar. Televizorda qo'ysam o'zim hayron bo'laman. Qayerdan olyapti? Yaxshi insonni o'ziga jalb qiluvchi qo'shiqlar yo'q. Shu narsa kam. Shu o'rinda menda savol tug'iladi. Yulduzxon, mana siz jonli ijroda ko'proq peshona terini to'kib, ovozingizni sarflab pul topasiz. Lekin fonogrammada kuylayotgan qo'shiqchilarning gonorari, men ochig'ini aytaman, sizkidan balandroq turadi-da. Disk qo'yadi. Sahnada likkillaydi. Sahnada degan to'yxonaning sahnasida likkillaydi va diskini chiqarib ketadi. Lekin gonorari jonli ijroda qo'shiq kuylaydigan san'atkorlardan baland turadi o'shanda. Reklamani kuchi. Mana shularni, mana shu puli halol haromligini men bugun muhokama qilmoqchi emasman, lekin mana shu nohaqchilikka munosabat edi. Nohaqchilik degani ma'lumki, mana jonli ijroda qo'shiq kuylab topayotgan san'atkor bor. Fonogrammada disk qo'yib, baland pul olib ketayotgan san'atkor. To'g'ri, men ko'p xalq vakillari bilan suhbatlashganda juda ko'pchilik xafa. Men o'shanda aytaman ularga ham, xo'p, sizlarku shu narsaga sababchi, sizlarku to'yga chaqiryapsizlar, o'sha fonogrammachilarni ham palon pul to'ladi degan savollar tug'iladi-da, buni bir qanaqadir yo'lga qo'yish kerak emas. Siz shu savolni. Men yechimini topolmaysiz. Yo, topolmayman, lekin topsam, topganda ham hozir menda bir fikr bor. Keling bir ochiqchasiga gaplashaylik. Balkim bir qanaqadir jiddiy ma'noda bir O'zbek Navo estrada birlashmasini mutasaddilari bilan yoki biz jurnalistlar bir xalq vakillaridan fikrlashimiz kerak. Mana bittaktalar chiqib qoldi, biz prezident qabulxonasiga yozamiz, virtual qabulxonasiga shu haqida degan odamlar ham bo'ldi-da. Mana kecha ham Ozodbek Nazarbekov aprelda konsert bermasligidan xafa bo'lgan bir qancha norozi muxlislar vaqtda prezident qabulxonasiga yozamiz degan bir go'zal fikrlar bo'ldi. Demak, bu xalqning ishonchi. Birinchidan biz hukumatimizga bo'lgan ishonch, birinchidan prezidentimizga bo'lgan hurmat va ishonch. Va shu ma'noda olib aytadigan bo'lsak, bir buni biz oxiriga yetishimiz kerak. Chunki nohaqchilik bu adolatsizlik bo'lar ekan, har qanaqa sohada bu orqaga ketish bo'ladi-da. Balkim shuni bir oxiriga yetish kerakmi degan bir nima tug'iladi menda bir savollar. Ko'pchilikda balkim bu savollar tug'ilar, lekin va shunda yuragingizda qirinda o'tmaydimi? Nimaga men ovozimni keltirib ovozimni? Yo'q, yo'q. Jasur aka, yo'q. Hech qachon bu narsani o'ylamayman. Mayli. Kam baholansa ham halol topayotgandan men jonli aytib bo'lsam, mayli, kam baholanaylik. Boshqa bo'laylik. Bilmadim. Mayli, menda bir nima deydi? Antiqaroq savol desam ham bo'ladi. Kimi fonogramma sizga ko'proq yoqadi? Men kecha bu savolni Nazarbekovga ham berdim, menga qiziq sizga. Mani jonli ijro so'ramayman. Kimi fonogrammani uddalab qo'yishi sizga ko'proq yoqadi? O, fonogramma qo'shiqlarimi? Endi bizada ham shunday bir xalqimiz shu qadar soddaki,
ko'pin aksariyat ishonadi-da mikrofon qo'lda tursa. Ko'p san'atkorlarimiz uddalaydi. Ko'p san'atkorlarimiz uddalaydi. Hammamiz deb qo'ydi-da kecha Nazarbek ham. Hammamiz ko'p san'atkorlar. Hozir o'ylayapman, hamma uddalaydi. Mana Xayriq Ziyodulla hozirgi munosabatimizga fikr bildirdi. Jasurbek paxta qo'yish kerak emas. Siz juda to'g'ri savollarni, muammolarni yechimini topish uchun qo'rqmay yondashyapsiz. Gap yo'q dedilar. Endi Xalikov, men aytmoqchi bo'lganim, baribir bu narsalarni yechimini topishimiz kerak deb o'ylayman. Shuning uchun bu borada nafaqat mana shu mutasaddilar, san'atkorlar, jurnalistlar, balki o'sha xalq vakillari ham faol ishtirok etishi kerak deb o'ylayman. Bu menimcha hammasi yaxshilikka. Nizom Rahimjonov, assalomu alaykum Jasur aka, Hindistondan salom. Yulduz opa, ijodingizga omad, talantingizga besh ketaman har doim. Demak, yaxshimisiz Jasur aka, katta rahmat sizga dedi Yulduz Babajon qizi. Shuhrat Vahidov sizga salom yo'llamoqda. Demak, Yulduzxonga salomlar, Jasur aka bayramlar bilan, aka Shuhrat aka sizga ham bayram bilan tabriklaymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, tomosha qilgan barcha vatandoshlarimizga ham erkak larimizni, demak, bayrami bilan chin dildan tabriklaymiz. Va Siddiq Sanayev Jasurjon Yulduzxonga jondorlik Siddiq Sanayevdan salom deb qo'ying. Rahmat, New Yorkdan deyaptilar. Siddiq aka, mana yetkazib qo'ydik. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Salom Davlatovich. Assalomu alaykum. Mani savolim Yulduz opaga, dilingizga tugib qo'ygan orzuingiz yetdingizmi? Yo'q, salom. Salomdan ham, salom Davlatovichdan ham bir-bir mana shunday aqlli savollar chiqib turadi. Aha, yetmadingiz. Va umuman nima deb o'ylaysiz? Yurakka qanday orzularni tugib qo'yish mumkin? Mana salom, sizning savolingizdan keyin menda bir ajoyib savol tug'ildi. Men o'zimga qiziqdi. Yurakka inson mana hozir yosh o'tgan sari yurakda o'sha juda ham ko'p o'sha jonlar kanser berish. Va keling harakat qilib ko'raylik. Harakat qilamiz. Bo'ldi. Xudo xolasa. Mana nazarimda hozir demak, O'zbekiston estrada birlashmasi xodimlari ham tomosha qilib turganlar bo'lsa, yo'q, ular juda ham yordam beradi. Yo, bilaman. Ko'pchilik birgalikda kelinglar, mana shunday go'zal talantimizni yuragiga tugib qo'ygan bir kichkina orzulardan birini amalga oshirishga bizlar ham ko'mak beraylik. Xulkar Abdullayeva bilan munosabatingiz qanday deb sarvinoz? Xulkar opa bilan juda ham yaxshiman. Yaxshi ko'raman Xulkarni. Xulkar juda ham kichkina. Biz ko'rishib turganda albatta Xulkar ko'tarib oladi. Ko'tarib oladi sizni. Men. Ha, siz. Shunaqami? Meni ko'raversa, ulkan qochaveradi. Ya, Xulkar juda ham yaxshi ko'raman. Tushunarli. Samimiy, mehribon. Nigora Isayeva yozdi. Juda ham chiroyli suhbat, kecha bunchalik bo'lmagan edi. Nigora xoningda hamma suhbatimizni o'zini yoqtiradigan, yoqtirmaydigan odamlar bor. Demak, sizga yoqqanimizni juda ham xursandmiz, Nigora xon. Tomosha qilishda davom eting, hali hammasi oldinda. Xalikov Ziyodulla Yulduzxon, siz menga siz men bilgan haqiqiy o'zbekona samimiy ayol hofizasiz. Mana qarang, bugungi tomoshabinlarning ham farqi bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz, xat savodi bor, savodli, tafakkuri boy insonlar tomosha qilmoqda. Demak, sizni san'atingiz aynan shunday insonlar uchun va demak, nima deydi, ayrim sayyos fikrlayotgan insonlarni ham dunyoqarash oshishiga qo'shiqlar bilan ta'sir qilishda davom eting deb tilak bildirib qolamiz. Sanjar Rasulov, viloyatlar bo'ylab gastrol konsertlar ham berasizlarmi shu yil? Albatta. Lekin bu yil bizni o'sha rejalarimiz bor. Bu yil viloyatlarda konsert berish. Keyin Toshkent azimda. Malika Abduvaliyeva, farzandlar tarbiyasida nima muhim siz uchun? Vaqt qanday ajratasiz? Vaqt ajrataman. Men uchun farzandlarim, katta o'g'lim maktabga boradi. Albatta, kundalik daftarini har kuni harakat qilaman kuzatib borishga. Lekin onam qaraydilar, opam bilan. O'zim bo'lmagan taqdirimda ham ular maslahat berib farzandlarimga. Albatta, ular o'g'il bolalar, tez-tez katta bo'lyapti. Masalan, telefon so'raydi. Umuman juda ham ildamlab ketgan, mendan yaxshi tushunadi, hattoki telefonga kirib, bir kun internetga kirib nima deydi, o'yinlarni ko'chirib olyapti. Yuklab olmayapti. Yuklab olyapti. Qayerdan o'rganding? Yosh bolalar. Shu uchun harakat qilamiz, telefon emas. Vaqt beramiz multfilm ko'rishga. Tushunarli. Yulduz opa, imkoniyati yo'q insonlarning to'yida hech xizmatga borganmisiz, deyapti Muqaddas Mamajonova. Albatta.
Nigora Isayeva rahmat sizga Jasur bo'ldi. Rahmat sizga ham Oybek Nizomov. To'yga aytishsam mablag'i oz bo'lsa, borgan paytlaringiz ko'p bo'lganmi dedi. Yana xuddi shunaqa savol. Ularni sharoitiga qarab. Uncha berasan, keyin boraman degan narsa yo'q. Ular sharoitini aytsa, lekin sizni niyat qilganmiz. Deysa, shunaqa fayzli to'y bo'ladi. Tushunarli. Nizom Rahimjonov Hindistondan. Yulduzcha loyihasi haqida fikringiz, shu qatori hakamlar borasida ham. Yulduzcha loyihasi meni fikrimcha bu oldinroq bo'lganda juda ham yaxshi bo'lardi, lekin o'sha tashkil qilgan tashkilotchi rahbarlarga juda ham katta rahmat. Mana ko'rgan bo'lsangiz, juda ham iste'dodli yosh yulduzchalarni mana biz shu nima deydi, guvohi bo'ldik. Men o'zim ham 20 dan ortiq shogirdlarim bo'ldi. An'anaviy endi xonandalik xonandalarga juda ham hayratlandim shunaqa yosh iste'dod egalari. Albatta, ustozlarimiz ko'pchilik xafa bo'ldi. Mana o'zimga ham aytishdi, hakamlar noto'g'ri baho berishyapti. Endi bilasizmi, Jasur aka, bir-biridan zo'r yulduzchalar bor. Hammasini o'tkazib bo'lmaydi. Balkim ularni fikri sen azgina o'sha mutatsiya davrida, o'tish davridasan, yoki sen hali kichkinasan, keyingi ana qadar ishtirok etasan degan fikrlarni ham bildirishgan. Jurilarimiz, hay'at a'zolari, albatta ular haqqoniy hay'at a'zolari baho berishlari ham. Endi bari bular kichkina farzandlarimizday, endi hammasini o'tkazsa ham bu loyihani keragi yo'q. Tushunarli. Zo'rdan zo'rini tanlab olish. Tushunarli. Muqaddas Mamajonova, samimiy suhbat, juda ham quvnoq va ochiq inson ekanlar Yulduz opa dedi. Mana ko'rdingizmi, suhbatlar ham mana shunday live suhbatlar insonlarga, muxlislarga, demak, san'atkor, umuman mashhur insonlarni ko'proq tanitishda ham xizmati bor. Shahboz Aripov sochingizni qirqib tashlaganingizga afsuslanmaysizmi? Ya'ni o'stirmaganingizga biroz bo'lsa-da afsuslanmaysizmi? Chunki o'smaydi sochlarim. Har kunki o'sha nima deydi, har kun turmaklar sochimizni parvarish qilsak ham foydasi bo'lmayapti. Demak, o'smaydi. O'smaydi. Mana azizlar, savolingizga juda yaxshi javob oldi. Shahbozjon Elshod Xudoyberdiyev, Jasur aka, assalomu alaykum. Yulduz opaga savolim. Ovozingiz necha oktava? 2.5-3. Tushunarli. Demak, Aybek Nizomov adabiyotimizni kuzatib borib, saviyasi qanday deb o'ylaysiz? Adabiyot. Bugungi adabiyot. Saviyasi yuqori darajada. Qaysi vakillarni, ijodini hurmat qilasiz? Bugungi o'zbek zamonaviy adabiyotini. Yozuvchi shoirlarimiz. Bilasizmi, Jasur aka, mana oxirgi bo'lib o'tgan davlat tadbiri konstitutsiyada, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ham shoirlarimiz, ham xonandalarimiz ishtirok etdi. Har kuni repetitsiyada tayyorgarlik jarayonida borganimda har kuni yig'lardim. Shoirlarimizni vatanparvarlik ruhidagi, mana Botir Ergashev, Iqbol Mirzo, Iqbol Mirzo, Xushnud, o'sha Iqbol Mirzoni o'qigan nima deydi, juda ham yuqori nima desam bo'ladi, juda ham kuchli saviyasi, juda saviyasi, saviyasi kuchli, bir-biridan o'tish shunaqa. Munavvara Usmonova mana ayollarimizdan kuchli. Tushunarli, ko'zga yosh keldi. Zoir Gapparov, Yulduz opa, o'zbek milliy san'atimizni yanada ommalashtirish uchun qanday chora-tadbirlar ko'rish o'rinli deb o'ylaysiz? Ko'proq o'sha maqom qo'shiqlarimizni televideniya, radio orqali ko'proq berilishini xohladim. Tushunarli. Aha. Nima deydi? Xudo xohlasa yaxshilikka. Ruzali, farzandlaringiz qaysi kasbni tanlashini xohlardingiz? Bilmadim, hali yosh ular, lekin qo'shiqlar aytishadi, sozlar chalib turishadi. Endi katta bo'lganda bilamiz, bilmadim. Xaliqov juda ham ma'noli suhbat bo'lyapti deb fikr qoldirdi. Demak, Utku Jabborov, Yulduzxon, ijodingizga omad, asal debdilar. Lola Tantibayeva, salom, siz juda go'zal, latofatlisiz. Rahmat.
Munojat Ziyaxon va Yulduzxon oshxonaga oshxonada qanchalik pazandasiz, buxoracha oshga ustamisiz? Juda ham mazali bo'ladi deb buxoro palog'i degan bir fikr qoldirdi. Zahiriddin Yuldashev, hamma samimiy tilaklar sizga Yulduz opa, sizda boshqa san'atkorlarda yo'q kamtarlik bor, sizni oilaviy hurmat qilamiz dedi. Qara, kamtarlik ham sezish mumkin. Tushunarli, Akbar Mirzo, ovozingiz sehrli. Ona men keldimni aytib bering iltimos edi. Menimcha bu qo'shiq aytdingiz. Aytdim. Aha. Nadmira Muradova, qanday samimiy va приятная, очень положительная эмоция с вашей, с вас хороший психолог получается. Я получаю удовольствие сұхбатыңыздан. Депутатлар, Салим Давлатович, Yulduz opa sizdan 10-15 kunlik istiqlolda konsert berishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Chunki sizning bulbul qiyos ovozingiz bor dedi. Salim Davlatovichdan o'ylab qarasak, bir aqlli, sariyali gaplar tilaklar chiqib qolyapti. Chetel xonandalardan duet kuylangiz keladimi dedi Ro'zali. Ha ha ha. Aha. Kim bilan agar bittasi? Sami Yusufi. Mani orzuyim sizlar duet kuylasanglar menimcha men yoritib turaman. Juda ham ko'p eshitaman Sami Yusufini. Master kalandar. Oxirgilardan. Yashang. Sari galin. Sari galina bitta bo'lsin shu joyiga. Siz ham bilasiz-ku shu qo'shiqni. Faqat ingliz tilidagi yo'q, sargalin o'zi ozarbayjoncha varianti. Agar ma'lum kelmasa, rahmat. Sochin uchun hormaslar, gul usuli dermaslar sargalin. Sochin uchun hormaslar, gul usuli dermesler sar gelin. Bu sevdana sevdadır, seni mene vermesler. Neynim aman aman, neynim aman aman sar gelin. Bu sevdana sevdadır, seni mene vermezler. Neynim aman aman, neynim aman aman sar gelin. Qoyil yaşa. Hamcha Sami Yusuf tilaganida sizdan O'zbekistonni bir yetuk namoyandasi bo'ldi. Raqsga tushib ketardi menimcha degan fikr uyg'ondi. Demak, Vilor Toshev, Yulduzxon sizni to'yga taklif qiladigan bo'lsa, qanday bog'lansa bo'ladi siz bilan? Bemalol. Instagram sahifalarimizda telefon nomerlari bor. Bir yana bir marta eslatishingiz mumkin. Shahobiddin prodyuserimiz 351-97-03 raqami. Beeline kodi bilan. Muhammad Rasul Ahrorov mana kecha suhbatimiz tomosha qilibdi. Kecha Ozodbek aka sizni dangasa bo'lmasa, eng zo'r ayol xonanda bo'lardi dedilar. Dangasamisiz? Ko'p marotaba aytganlar. Agar sandagi iste'dod menda bo'lganida butun mana deydi Osiyo davlatlarini lol qoldirardim deganlar. Bu dangasalik jasur aka, baribir biz ayol kishimiz. Farzandlar tarbiyasi bo'ladi. To'liqib qolamiz. Masalan, bir xizmatga borsak, mana o'ylang, Buxoro qanchalik uzoq. Buxorodan vodiyga yo'l olsak, vodiydan Surxondaryoga to'liqib qolasiz, dam olasiz, vaqt ajratasiz. Barib uxlay. Studiyaga bormay qolgan kunlarim shu kuni mendan kesib. Chiroyli xalqiz yadala Yulduzxon, sizga bitta savol. Ko'plab kasbdosh qo'shiqchi ayollar rus zabon so'zlashadi. To'g'risi, boshqani bilmadim. Meni juda g'ashim keladi. Siz bunga qanday qaraysiz? Sof o'zbek tilini bilmadi. Balkim ular o'sha bog'chada, maktabda, rus maktabida o'qigan, tahsil olgan. Buni yomon joyi yo'q. Tushunali. Til bilgan el biladi. G'avoziya, haqiqiy mehribon hayol siz ko'zlaringizdan ko'rinib turibdi. Siz hamisha o'zbek, endi bular afg'on o'zbeklarimiz, siz hamisha o'zbek xalqining baxtiga sog' va omon bo'ling. Afg'oncha aytib beraymi yoki? Zo'r bo'ladi, Ravos aka. Mana Buyuk Britaniyada afg'onlar. Qoyil. Afg'oniston davlatiga tinchlik tilaymiz. Biz ular bilan qardosh, do'stmiz. Yozishib mana internet saytlarda yozishib turishadi. Afg'onlarni
eshitganman O'zbekiston davlatiga kelishibdi. Faqat uxlashar ekan. Keyin aeroportda xayrlashib, siz bilan kam suhbatlashdik. Nega men yurtlaringizga kelib shunaqa uyquga to'ydim derkan afg'on. Bu yurtimiz tinchligi. Bu yurtimiz tinchligi va mana shu tinchligimiz abadiy bo'lsin. Albatta. Va barcha afg'on o'zbeklarimizga, umuman Afg'oniston xalqiga bizani mana shu tinchlik elchisi sifatidagi qo'shiqlarimiz yo'llanadi desak, menimcha to'g'ri bo'lar. Nima dedinglar shu joyga? Berafti bot bi sabru qaroram. Biyo jonam turo man dost medoram. Ayo jonam tu rafti dar garibi biyo ki sar va poyat man guzoram. Ayo jonam tu rafti dar garibi biyo ki sar va poyat man guzoram. Ayo jonam tu ro man dost medoram. Ayo jonam medoram dost medoram. Agar xatoliklar bo'lsa, bar o'zbekman endi. Qoyilsiz bo'lgan. Tariflarni chekyapman, hozir virtual qarsaklar, yuraklar, layklar, son sanog'i yo'q, hammasi sizni mana shu bugungi suhbatimiz go'zal qilayotgan mana shu voqealaringiz uchun. Sizga ham rahmat Jasur aka. Rahmat sizga Yulduz. Mana shunday loyihani ko'rganimda ko'p san'atkorlarimiz, ustozlarimizni ko'rdim. O'zim ko'rgan bo'lsa savollar ham yo'llab turdim. Juda ham siz bilasizmi? Gap boya aytganingizdek sizga paxta qo'yishmas. Umuman ko'pchilik noto'g'ri tushunadi. Sizni til bilishingiz, dunyoni kezishingiz. Mana shunday loyihalarni ustida ish olib borishingiz sizga ham ko'z tegmasin jasur. Rahmat sizga. Yulduzxon. Bir yurtda tug'ilganimizdan faxrlanaman. Rahmat sizga. Nigora Isayeva, hozir Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan konsertni tomosha qilib o'tiribman. Juda ham go'zal bo'lyapti mana. Qarang, onlayn ham tomosha qilishyapti siz bilan efirni. Tashakkur. Omad vositalarida demak tomosha qilishyapti. Umidilla Umarov salom yo'lladi. Demak, Sardor Sunatullar juda ko'p olqishlar, virtual olqishlar yo'llamoqda. Yana bir bora tasanno demoqda Sarvinoz Ahmedova sizga. Salom davlatingiz doimiylar dog'ida bo'ling. Yana eng muhimi sog'liq, go'zallik betakrorligi sizni tark etmasin. Tojik tilini yaxshi bilasizmi dedi Munojon? Yo'q. Siz hamma yaxshi biladi deb o'ylaysiz shaxsan mana. Yo'q, men Buxoro viloyatini Jondor tumanidan, o'zbeklar, o'zbek mahallasidanman. Lekin ko'proq tojikcha qo'shiqlar aytganim uchun ko'pchilik biladiki, hattoki to'ylarda ham ko'pchilik o'zimdan kelib so'rashadi, daftarim yonimda turadi, tojikcha so'zlar qarab aytaman. Tushunarli. A turmush o'rtasi o'rgatmaganman. Yo'q, ular men bilan turmush qurgandan keyin Toshkentda yashaganmiz, o'zbekcha gapiradilar. Tushunarli. Ilyos Dadabayev gap yo'q dedi. Rahmat. Munojat Ziyaxanova, sizning ovozingiz turk va ozarbayjonlarga ham juda ham mos. Aha, ko'p yashang qoyil dedi Ziyadulla sizga. Demak, Obinzan Samisov ko'proq diniy aytadi, siz ham diniy qo'shiqlar aytasizmi? Aytaman. Aha. Habibulla Yulduz bilaman, balki savolim biroz noqulay, oldindan uzr iloji bo'lsa, Sheral Jo'rayevni bironta qo'shig'ini aytib bering. Xo'p. Ayta olasiz. Albatta. Qani. Do'stlar, do'stlar. Bugün acib bir servi qomat kürmüşem. Surati boştan ayaq varqi latafat kürmüşem. Közlerini aksini oyni inayet kürmüşem. Kim meni hayron qolib qoyim qiyomat ko'rmishim. Ey qoyim. Do'stlar, do'stlar, bu kun ajib bir sarvi qomat ko'rmishim. Tinimsiz olqishlar sizga. Endi ustozlarimiz g'azallardan ko'p foydalanishgan. Ogahiy g'azali ko'rmishim. Har bir g'azallari o'sha juda ham murakkab g'azallar, so'zlari o'sha bu ashulani oxirida ogahi endi menga o'lmakdan o'zgan chora yo'q. Kim meni hayron qolib q
qoyin qiyomat ko'rmishim. Ogahi imdi menga o'lmakdan o'zga chora yo'q. Kechirasiz, bu qo'shig'i Sheral Jo'rayev ijrolaridagimi yoki undan oldin ham kimdir aytgan? Yo'q, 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 Sheral Jo'rayev. Agar siz ijroyizni ko'rib, ayol hafızanı icrasıda uzun için bu kuşu yengeçe bir keşfetti. Bunu Abram Talmas bana bilesiz. Uzunuzda Abram Talmas tacik dili deyim etkiler. Albatta bu kuşunu zorlu giden. Bana başka devlette yaşayıp durup, şu Amerika'da Abram Talmas şu kuşunu yakışık görüp tacik dili de etkiler, icra kılgeler. Cüdeyim, tasarı küçülü. Tasanmaz bana şu icrayızgen. Zor Gapparov, Yıldız Apa doğrusunu aysan sizni bugün tanıp ilk marata başlarınızda dinle yapma. Onun üstüge cahli icrada ve bir dinleştan sizden şaddi muhlisiniz bu. Salamat verin. Şunarlı, Bahtiyar Eşan Hocev, salam Yıldız Apa, dinleyici sıfatı da kaysi istirada kanandalarını dinleyen bu lardınız. Kupçilik ne işte ama? Uzumuz da istirada kanandalardan. Kaysilerdedir, kana kadar, mesela Şahruhan. Yıldı yakında oxirgi qo'shig'i aylanibdi. Ovozi juda ham yoqadi. Shahzoda juda ham yaxshi ko'raman Shahzodani. Konsertlarga taklif qilishadi, tushaman. Rahmat. Yaxshi ko'raman. Menimcha siz ham ularni taklif qilasiz-da, bir jonli ijro qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'ysangiz, ko'p sanatkorlarga. Yo'q, ular aytishadi. Yo'q, jasur aka. O'zimni fikrim aytyapman. Men kamsitish yoki bir kimdir ustun qo'yish umuman meni xayolimda emas va bunaqa tushuncha bo'lmagan. Va umuman mana bir-birilardan o'rganiladigan jihatlar ko'p. Siz ulardan qaysi narsani o'rganarsiz va bular masalan jonli ijroda kuylash qanaqa bo'lishini o'rganar degan umiddamiz va albatta shu konsertni o'zim tashkil qilishga bugundan shug'ullanish harakatini boshlaymiz. Yashang ovozingizga ko'z tegmasin dedi Xaliq Ziyodullam. Shuncha talantingiz bor, konsert bering, konsert ham o'zgacha bo'ladi dedi Sarvinoz. Demak, gap yo'q, olqishlar va juda ularni demak, nimasi ketib ko'rmayapti azizlar, men shu bilan suhbatimizga endi yakun yasash payti keldi deb o'ylayman. Hamma ishtirok etganlarga tashakkurlarimizni bildiramiz. Вот он очень знаменитый здесь в Нью-Йорке Алмаз Алмазов ты мана надмирахана фикр билдирла боёги Алмаз Алмаз сахнага а Алмаз он она написал Алмаз Абрам демак адаштиз надмирахан шу жойда ва жуда кўп мана саволлар фикрлар лайклар деймиз ва бошқа бир муҳаббатини изҳор қилмоқчи бўлганлар чек-чегараси йўқ ва шу vatandaşlarımız doim omon bo'lsin. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar yer planetasini farzandlarimiz eng muhimi va bugun demak O'zbekistonning yuragidan Toshkentdan Buxoro yulduzi o'zini san'atini, talantini, mehr-muhabbatini ko'rsatdi. Hamma savol-javoblarda faol bo'lishga harakat qildik. Kimidir savol-javobini, umuman savollarini yoki fikrlarini o'qiy olmay qolgan bo'lsak, biz va'da beramiz, yulduz albatta videoni tomosha qilib tanishib chiqadi. Albatta. Hech kim savol hech qayerga yo'qolib qolmaydi. Undan xavotir olmanglar, tilaginglar, tanqidinglar, muhabbatinglar, hamma samimiy tilaginglardan albatta tanishib chiqadilar va Suhbatimiz so'ngida dilingizdagi gaplar. Bugungi loyiha juda ham menga yoqdi. Albatta, butun dunyoda yashab turgan o'zbeklarimiz, umuman o'zbek xalqi salomat bo'lsin. Farzandlarimiz, umuman hamma-hammaga tinchlik, xotirjamlik. 2017-yil hammaga omadli, barakali yil bo'lsin. Vatan himoyachilari kuni yana o'zbek o'g'lonlariga muborak bo'lsin. Hammalaringizga, o'sha muxlislarimizga chin dildan rahmat. Yaxshi kunlar bo'lsin. Biz san'atkorlar yaxshi-yaxshi qo'shiqlarimiz bilan xonadonlaringizga tashrif buyurib va bayram dasturlarida yaxshi-yaxshi qo'shiqlarimiz bilan sizlarni xursand qilishda davom etaylik. Kattakon rahmat, hurmat uchun. Siz bilan jahonning ko'plab davlatlarida gastrol turnesda bo'lib, milliy san'atimizni ko'plarga ko'targan va o'zini hissa qo'shishini, demak, davomlayotgan san'atkorimiz va Buxoro yulduzi dedik, lekin kelajakda O'zbekiston yulduzi degan bir go'zal ta'rifni ham qozonadigan san'atkorimiz Yulduzxon Turdiyeva bo'ldi. Rahmat sizga. Thank you.
Haberim yoktur senin Ceylan.